Yo bola, hammaga salom. Do'stlar, sizlar mana bilsangizlar, Rahmonov kanalim bor. Men bu videoni chiqarishdan maqsadim do'stlar, mana bilasizlar, men 500 ta bo'lish niyatim bor. Lekin hozirda trendda turibdilar. Bir necha kunda, başti bir haftaning ichida 1000 ta, 1200 talab tashlabdilar. Do'stlar, iltimos obunachilar, men bugungi videoyimda, shu videoyimning orqasida iltimos 500 ta qo'yinglar. Mening do'stlar, hayotimda bo'lgan barcha narsalarni mana shu videoda ko'rasizlar. Birinchi qadam, ikkinchi qadam, uchinchi qadam, to'rtinchi qadam, beshinchi qadam, oltinchi qadam, yettinchi qadam, sakkizinchi qadam va 9-chi qadam, 10-chi qadam. Do'stlar, ko'ryapsizlar, ancha men o'lishga sal qolgandi. Lekin men niyat qilib o'lmagandim. Niyatimga yetishimga salgina qolgan payti, to'g'ri ko'rib turibsizlarmi, o'lib ketyapman. Lekin keyingi marta urinishimda men g'alaba qozongandim. Do'stlar, bu bilan nima demoqchiman bu gapim bilan? Iltimos sizlardan, mening shu kanalimda 500 ta qilib beringlar. Mana shunday qilib qiyinchiliklar, o'limlar va boshqa narsalar bilan 500 tagacha kelgandim. Va bu o'lim ekan, do'stlarim, nima deysizlar? Hammaga xayr, bu o'lim barchaga barobardir.